Assalomu alaykum qadrli abituriyentlar. 1-avgust kuni o'quv markazimizda o'tkazilgan biologiya fan testlari tahlilini ko'rib chiqishni boshlaymiz. Birinchi savol: G'alvir Simonova yassi suyaklarini belgilang degan savol berilgan ekan sizlarda. Javoblar: tepa, yuqori jag, peshona, ensa, yuz. Demak, bular orasidan tepa, ensa va yuz suyaklari yassi suyakliga kiradi, yuqori jag va peshona suyaklari G'alvir Simonova suyakliga kiradi. Javob D variant bo'ladi. 2. Quyidagi mo'ynali hayvonlarni kemiruvchilar va yirtqichlar turkumiga juftlab ko'rsating. Sizlar bu yerda asosiy e'tibor qaratasizlar. 5-inchisi kojan, ko'rshapalak, uni umuman chiqarib tashlaysizlar. Va undan tashqari ondatra, nutriya. Xo'p, 2, 3, yana 6-inchisi sug'ur, yumron qoziq. Bularni kiritamiz kemiruvchilarga. Norka va tulkini yirtqichlar turkumiga kiritamiz. Shunda javob D variant bo'ladi. 3-chi savol: Echinokok va evkalipt uchun umumiy bo'lgan xususiyatlarni ko'rsating. Echinokok yassi chuvalchang, evkalipt o'simlik. Demak, ular ikkalasi ham evkariot organizm, bir to'g'ri. Sitokinez jarayonining o'tishi ekan. Ikkinchi savol xato, chunki ikkinchi javob. Sitokinez jarayoni o'simliklarda va hayvonlarda turlicha bo'ladi, buni bilasizlar. Oziqlanish usuli biri avtotrof, biri gitrotrof. 4-inchisi o'sish butun umr davomida o'tadi, 4-inchisi to'g'ri. Demak, bir to'r javob B variant. 4-inchi savol: Kurtaklari yirik bo'lgan o'simliklarni aniqlang. Demak, bu yerda javob olamiz: terak, chinor, nastarin va soxtakashdan. Javob C variant bo'ladi. 5-chi savol: Qaysi olim hujayrasiz hayot yo'qligi haqida fikr yuritgan? Bu olim Virxov, nemis shifokori. 6-chi savol: Halqumning vazifalarini belgilang. Halqumning vazifalari 2 ta. Birinchisi, ovqatni og'iz bo'shlig'idan qizilo'ngachga o'tkazadi. Ikkinchisi, havoni burun bo'shlig'idan hiqildoqqa o'tkazib beradi. Javob B variant. 7-chi savol: Qaysi baliqlarning yog'du taratadigan a'zolari va dum suzguchi kuchli rivojlangan? Demak, yog'du taratish uchun bu baliqlar suvni tubida yashashli kerak. Demak, 1A. Ikkinchisi, dum suzguchi kuchli rivojlanish uchun ochiq dengizda va suv yuzasida yashaydi. 2C. Demak, 1A, 2C. Javob A variant. Qo'lning erkin suyaklariga kirmaydigan suyaklarni aniqlang. Demak, erkin suyaklar yelka, bilak tirsak, kaft usti va panjani chiqarib tashlasak, o'zi bitta variant. Umro va kurak suyaklari qoladi. Javob A variant bo'ladi. 9. Bakteriyalarning irsiy axborot hujayraning qaysi qismi bilan bog'liq va u qayerda joylashgan? Bakteriyalar prokaryot bo'lganligi uchun ularning irsiy materiali halqasimon yoki aylana shakldagi DNK bilan bog'liq bo'lib, sitoplazmada joylashgan. Javob A variant. 10-chi savol: Qaysi murakkab oqsil yadro hamda sitoplazmaning ajralmas qismi hisoblanadi? Bu nukleoprotein, ya'ni oqsillar va nukleik kislotalarning hamkorlikda birlashishdan hosil bo'lgan birikmalar. 11. 4 kamerali yurakka ega bo'lgan hayvonlar. Bular timsohlar olishlaringiz mumkin yoki qushlar va sut emizuvchilar. Demak, bu yerda alligator timsoh, gavial timsoh, 5-inchisi kojan, ko'rshapalak sut emizuvchi, 6-inchi kapotsin maymun. Itbaliq, triton, gekkon, bular yuragi hammasi 3 kamerali bo'ladi. 12-inchi savol: Keltirilgan o'rgimchak simonlarni ko'zlarining soni bilan juftlab ko'rsating. Birinchisi butli o'rgimchak. Buni to'rt juft ko'zlari bor. To'rt juft degani bu 8 ta degani. 1A. Ikkinchisi falanga. Falangalarning ko'zlari 2 dona bo'ladi. Demak, 2C. 3. Chayonlarni. Demak, 1 juft murakkab va 5 juft oddiy ko'zlari. Jami 6 juft, ya'ni 12 ta ko'zi bor. 3B. Demak, variant D variant bo'lar ekan. 13. Quyidagi meva xillarini o'simliklar bilan moslab ko'rsating. Birinchisi don meva. Demak, bu yerda bizga don meva makkajo'xori, ya'ni bug'doydoshlar oilasiga to'g'ri keladi. Ikkinchisi ko'sak mevali o'simlik. Demak, boychechak deb to'g'ri deb olamiz. Qozoqcha meva bu jag'jag' yoki achambita ikkinchi nomi 3A. 4-inchisi rezavor meva. Rezavor mevaga bu yerdan olsak bo'ladi itizumni. Itizumdoshlar oilasiga kiradi. 5-inchisi qanotchali mevaga qayrag'ochni va 6-inchisi dukkak mevaga burchoqdoshlar oilasiga mansub bedana olsak bo'ladi. Javob A variant. 14. Gul kosachasi 3+5, gul toji 5, changchisi cheksiz, urug'chisi cheksiz. Qaysi o'simlik oilasiga mansub? Demak, gul kosachalarining ostki gul kosacha barglarini borligini sizlar bilsanglar bo'ladi. Bu gulxayradoshlar oilasi. Javob C. 15. Barbados g'o'zasiga xos xususiyatlarni ko'rsating. G'o'za, demak, gulxayradoshlar, hozir yuqorida aytib o'tdik. Bular ost gul kosacha barglari 3 ta. 1. Kingisi gultoji barga och sariq, tubi qizil, dog'siz. Yo'q, bu Barbados emas, Meksika g'o'zasiga tegishli. 2-ni chiqarib tashlaysizlar va oxirida qarasanglar, vatani Markaziy Amerika degani bor.
uni chiqarib tashlaysizlar va vatan Afrika degan 10-inchisi bor chiqarsak, demak 1 3 4 6 9 11 A variant qoladi. 16-inchi savol. Terakbargli liftokka xos bo'lgan xususiyatlarni belgilang. Liftok toktoshlar oilasiga mansub o'simlik. Demak, A toktoshlarga mansub, B esa poyasi ingichka uzun jingalaklari bilan ilashadi. Bu narsa 5 yaproqli Parthenocissusga mansub. B'ni chiqarib tashlaymiz. C barglari butun, cheti yirik tishli. Demak, buni olsak bo'ladi. D yotib o'suvchi buta. To'g'ri. Esa barglari panjasmon murakkab. Bu Parthenocissusga tegishli. F gulkosachasi aniq ko'rinmaydi. Terakbargli liftokka va gulitoknikiga o'xshaydi. Bu ham tegishli. Demak, A, C, D, F, H javob B variant bo'ladi. 17. Ishchi arilarning tuzilishini ajratib ko'rsating. Demak, ishchi arilar voyaga yetmagan urg'ochilar. Ularni 2 murakkab va 3 oddiy ko'zlari bo'ladi. Demak, 1 3 4 va undan tashqari mo'ylovlari mavjud 6. Demak, 1 3 4 6. Javobimiz A variant bo'ladi. 18-inchi savol. Funaria yo'siniga xos bo'lmagan belgilarni toping. Funaria yo'sini birinchisi poya bargli debdi. Bu to'g'ri fikr. Barglar oddiy ketmaga joylashgan. Bu ham to'g'ri fikr. Demak, sizlar A bani chiqarsangiz, faqatgina B variant. C qaraymiz. Ildiz poyiga. Demak, yo'sinlarda ildiz yo'q. C ni olamiz. K barglari patsimon joylashgan olamiz va H sporalar sorusda yetishadi. Sorusda 40 quloqlarda yetishadi. Funariyada unaqa emas. Demak, javob B variant. Xlamida manadagi xos bo'lmagan belgi va xossalar keltirilgan qatorni aniqlang. Demak, xlamida manada bir hujayrali suvut, demak A ni chiqarib tashlaymiz. B esa ko'p hujayralini olamiz, demak xos bo'lmaganini so'ragan. Iflos suvda uchraydi. Bu xos xususiyat, seni ham chiqaramiz. D toza suvda uchraydi, buni olamiz. E ikki pichilli. Demak, bu xos bo'lmagani uchun buni ham chiqarib tashlaymiz, ya'ni olib B D E ni olib C javobni belgilaymiz. 20-chi savol. Suvni kam bug'latish uchun yoz oylarida barglarini to'kib yuboradigan o'simliklarni aniqlang. Bu o'simliklar, demak, shuvoq va qoraboyalich birinchi va ikkinchi o'simliklar. Javob C variant bo'ladi. Demak, shu bilan biologiya fan test tahlili tugadi. Yaqinlashib kelayotgan imtihonda barcha abituriyentlarga omad va zafarlar tilaymiz. Alloh taolo ilmlaringizni ziyoda qilsin. Rahmat.